قابل؟ هو قابل؟ ها؟ ها؟ خزيني طب كان دي وانا دي قاقر غشلب كي طاسة؟ راس سنام خزيني طبتم اي قوي سين جي؟ شامي سنة؟ مانا كورب قوي خوش نوبت بو حال خام بس ماس خدا بوام دوكان لارن تي توقو بلان منگ بير واردلا Faqat mol narxini chiqarib bersam bo'ldi. Foydani hammasi o'zimga bo'lar ekan. Bu yerda bir gap bor-u. Nima ham gap bo'lishi mumkin? Qarib qoldim dedilar. Uzun kun tik oyoqda turishga yaramay qolaman dedilar. Avvaliga o'zimni ham ishongim kelmadi. Keyin har qalay quda bo'lam-ku. Shahnoza opamlar qaynotalari deb o'yladim. U biror narsadan shubhalanmasam? Bu haligi qudova deyotgan yani Fathulla amakimi? Ha? Ha, aytgandek. Adem bilan birga ishlaydilar-ku. Ha. O'zingizlar bilan maslahatlashdingmi? Uydagilarni aralashtirib nima qilaman? Odamlarni bilaman. Baribir yo'q deydilar. Qobil. Baribir bir kun masburga aytishing kerak. O'zingchi. Istat xolam bilan Non sot yurganing etdingmi? Men senga hayronman. Yeganing oldingda, yemaganing ortingda. Nima yetishmaydi o'zi? Havo. Nima? Havo og'ayni. Sen oğlum. Kitap ben dedi. Şuna kadı. Hoş. Kızcı. O ne ki? Biz ne maklamız? Menci. Ne maz sen? Men ne bulamam. Axir shu kechinda kim bo'laman? Ko'ram bo'lmaysan. Ja, nara borsa. Novoy bo'lasan. Shunga ham qo'ymayapsizlar-ku. Kim kechay deysiz? Sony money deysiz. Menga kerak emas ulardada, kerak emas. Ana, kirib qarang. Yapım iPhone açmam korganım yok. Cinsi pensi deysiz. Meni hiç şu kimde korgan mısız? Karen dede. Mengen bunda kozis katlar açıp kare. Mana şu köyli. Mana şu şim. Oddiy tufli. Ha oddiy tufli kiyemen. Ahir kozis açıp ku dede. Ne kormisiz? Nega bakır vassan? Kimin amgaplaş vassan? Qanaqa gaplashyapsan? Indamasaja. Aki? Nega kiymaysan? Men ular nima o'zimga olib kelmanmi? Boshqalarning bolalari, obering, obering. Obermasangiz o'laman dedi-ku. Bu kishini qarang. Nos qilishlarini. Menga qiziq yo'llaringizni dedi. O'sha majbur qilib bergan. Ingliz tili maktabingizda ham o'qigim yo'q. Sizlarni o'qigan, tashqi aloqalar institutiga kirib o'qigim yo'q. Chet ellarda, ishxonalarda ham ishlamoqchi emasman. Qiziqmayman, tushunyapsizmi, qiziqmayman? Xo'p,
buna qadar din bor ekan. Unda, munda deb gapirmaysanmi? Darrov turva xaltani yig'ishtirib, uydan chiqib ketishmi? Kimga aytay dedi? Kimga? Mana ustolgami? Axir, bida mendan boshqa tirik jon yo'q-ku. Mana shu bebil, qandil va men yashamiz xolos. Buydi. Boshqalarniki o'xshab hatto suvaraklar ham yo'g'i. Shunga ham rozi edim. Har qalay, tirijon-ku. Hey. Qanaqa suvarak? Nima deb valdirayapsan o'zi? Jinni finni bo'lib qoldingmi deyman, hm? Bilasin dedi. Bizda Said degan domlamiz bor. Rasmdan dars beradilar. Har yili otpuskalarni chet ellarga sayohat qilib o'tkazadilar. Chet elda deydilar, hamma yo chiroyli, do'konlar bor. Doim ko'nglingga qarashadi. Og'zingdan chiqmasdan istaganingni muhayyo qilishadi. Ammo doim bitta narsa ichmaydi deydilar. Nimaligiga hech aqlim yetmasdi, deydilar. Keyin bir kuni o'sha narsani his qilib ketdim, dedilar. U vatan ekan, dedilar Said domla. Ha, mayli, bo'pti. Sen deqa vatan parvardan o'rgildim. 7 sinfda o'qiydi-yu, gapi 70-ga kirgan cholga o'xshaydi. 8-da, dedi. Ha, xo'p, 8-da. Oy. Bunaqa narsalarga hali seni aqling yetmaydi. Shundaymi? Vatan masalasida sen bilan o'g'lim mo'ylovin chiqqanda gaplashamiz. Hey. Menam chet elda yashatganga o'xshayman. Hamma yo to'kin sochinu. Lekin nimadir yo'q. Aqling yo'q. Fahm farosating yo'q. Otangga, onangga bo'lgan mehr muhabbating yo'q. To'g'ri aytibsan. Hamma narsa bor, muhayyo. Lekin mana bu devorda osilib turgan bittagina kamar yo'q. Hozir u narsa ham muhayyo bo'ladi. Onasi, qani mani qora kamarim. Hormang, hormang, Maryam xon. Ha, bizning ko'chaga ham suv tegar ekan. Va qachon qaramasang, yuz yuvilmagan boladek bo'lib o'tardi. Otangizga rahmat. Ha, akajon. Aysh besh. Egam qulni brigadir qilib sayladik. 98% ovoz bo'ldi. Nega 100% emas? Ikki kishi qarshi ovoz berdi. Bittasi sobiq brigadirimiz G'ofurjon. Ikkinchisi uni siz tanimaysiz. Muhimi sayladikmi? Sayladik. Endi men o'tib ketay. Rahmat. Menga qarang. Xo'sh. Sizga ham bitta yangilik bu. Xo'sh, xo'sh. Xotiringiz o'g'ilcha ko'tarib keldi. Nima? Ha. Rahmat. Sog'ol. Menga qarang, aka Joro. Xo'sh. Tagingizga davlatning mashinasi haymi? Hay. G'ir etib olib kelib qo'ysangiz bo'lmaydimi? Bir qo'liga chaqaloq. Ikkinchisiga zilday sumka bilan shu issiqqa terlab pishib kelibdi. Yugurib borib qo'lidan sumkachasini oldim. Rahmat dedi. Hay dedim. Bundoq chiqim bo'lmabdi-da, aka Joro. Ha, endi
Maryam xon, xizmatchilik. Gap ochig'i, Maryam xon, charchadim. Axir men ham temir emasman, odamman-ku, Maryam xon. Yo, lekin hozir yaxshi. Vaqt soat kelganda choyni pelasini o'zi sumkaga solib, tramvay trolleybus qilib kasalxonaga borib, tug'ib berib, suyunchisini. Yana choyni pelasini sumkaga solib, tramvay trolleybus qilib uyga qaytib keladi. Bormadingiz, xabar olmadingiz deb yuzimga solmaydi. Qaytaga borib qolsam, uyda tinchlikmi deb kapalak uchib ketadi. Zab, xotinim bordi, Maryam xola. Charchadim. Charchadim deysiz? Ha, bolani ko'paytirishga charchamagan odam. Xotiningizni ko'rib kelishga charchaysizmi? Obbo. Maryam xola. O'zicha aql o'rgatmagan bitta siz qoluvdingiz. Voy. Yer yotsa seni. Nima? Qo'yinga. Ikkinchi marta xotiningizni ko'rishga bormasangiz, bundan 5 battar bo'lasiz. Chinusina, shu yetmay turdi endi. Nima balo? Bu xotinning ko'zi bormi deyman? Qalaysiz, akajo'ro? Ikkinchi safar bo'g'zingizgacha yerga kirasiz. O'qdingizmi? Xo'p. To'g'ri. Astagfirullah. Ha dada, nima bo'ldi? Nima? Lo'lama. Ha, qo'ying nima? Suv. Qo'l. Yo pirim. O'g'ling choy poyiga ham qaramadi. O'tir, bir piyola choy ichgin desam ham, olovga keldingmi? Deganimcha qolaverdim. Hamma esi yo'q. U shunchaki tortinyapti deb o'ylabman. Qobil o'g'ling o'zi aslida shunaqa. Cha tortinchoq, uyatchan bolada. Ertasi kuni anov go'rsoqdani do'konni oldida o'ralashib yurganini ko'rdim, lekin o'zim bora olmadim. O'sha soqdan sovuq ro'paramdan chiqib qoladi deb qo'rqdim. Bo'pti xola. O'zi bilan gaplashib ko'raman. Voy bolam ey. Ay, gaplashib ko'raman deganing nimasi, a? Bola senikimi? Oldinga solib olib ketavermaysanmi? Shundoq ham gulday qizingni uni qo'liga berib qo'yibsan. Endi bu bolangam ega chiqmoqchimi? Ey xudo ko'tarsin uni. Mayli, olib ketaman. Bo'pti xola. Biz tomonlarga ham o'ting. Mayli bolam, yaxshi bo'ldi. Hammani so'rab qo'ying. Sen ham so'rab qo'y. Xayr, salomat. Nasib qilsa o'tarman. Xayr, bolalaringni olib kelgin. Maryam xonga mendan salom ayt. Onagidek o'rgulsin. Qobil qani? Ye. Ye, egam qol. Salom qani? Axir bizni xalqimizda avval salom, ba'daz kalom degan gaplar bor. Salom alaykum qilib o'tirishga vaqtim yo'q. O'g'lim qani? Ha, o'g'lingmi? O'g'ling bozorga ketuvdi. Do'konga u borgani. Ha, nima edi? Tulkilik qilmang, bobacha. O'zimni hayotimni ko'p xarob qildingiz. Masturani hayotiga zomin bo'ldingiz. Sizdan o'lib qutuldi. Yo'qligimizdan foydalanib, qizimni kelin qilib oldingiz. Endi o'g'limga yopishyapsizmi? Mayli, qani ichkariga o'tish qani, marhamat, o't. Marhamat, o't, tortinma, o't. Marhamat, o't.
O'tir, o'tir. O'tir. Xush kelibsan, egam qul, xush kelibsan. Endi gap bunday uka. Seni ham ichingda gaplardan yig'ilib qopti. Kel. Gaplashib olaylik. To'g'ri. Seni qamalishingda ozmi ko'pmi? Men aybim bor. Buni tan olaman. Lekin Masturani o'limida. Zig'ircha ham aybim bo'lsa, Xudo ursin. Xudo bir marta urgan bandasini qayta urmaydi, boyvachcha. Bu ham to'g'ri. Meni bir marta Xudo urgani rost. Qantirganlarimni hammasi Mastura bilan birga kuyib ketdi. Axir o'zing o'ylab ko'r, shundan keyin Masturani o'limiga men aybdor bo'lamanmi? Sen bilan xotiningni masalasi hal bo'ldi. Endi qizingni masalasiga kelsak, Shahnoza ko'zimni oldida o'sdi. Har qalay ota-onasini bilaman. Sinalgan odamlar. Kelin qilsam yomon bo'lmas deb o'yladim. Ustiga ustak sen u yoqda, xotining bu yoqda bo'ldinglar. Boshida tergaydigan ota-onasi bo'lmagach. Xullas, kelin qilib oldim. Qiz tomonda bo'lib, butun erga osh tortdim. Kuyov tomonda bo'lib, damtabalik to'y qilib berdim. Endi yaxshilik degani shunchalik bo'lardi, egam qul. Savolim javobsiz qoldi. Men sizdan o'g'lim qani deb so'radim. Ha, biz o'zbeklar juda bolajon yetimparvar xalqmiz-da. Bilmayman, o'zimizki qolib, birovni bolasiga ishqibozmizmi deyman. Mana urush yillari ham, urush yillari ocharchilik vaqtida minglab yetim esirni bag'rimizga oldik. Maqsadga o'ta qoling, boyvachcha. Shu jahling burningni uchida turadi-ya, egam qul. Nima qipti? Sen meni o'g'limni tarbiya qilyapsan. Men seni o'g'lingni. Ana, Ustad Kampir. Ha? Qamariddinni bolasini tarbiya qilyapti-ku. Novvoylikni o'rgatyapti. Shunga osmon uzilib yerga tushibdimi, ha? Demak. Demak. Barter bo'ladi. Akosi barter. Meni o'g'limga, seni o'g'ling. Menga qara. Istagan joyingga borib shikoyat qilishing mumkin. Hamma narsani o'z qarichingiz bilan o'chaysiz. Bartirmish. Siz imoningiz ham, vijdoningiz ham bartir qilyapsiz, boyvachcha. Nima bu? Buni kayfiyat deb nomladim. Nima? Kayfiyat deng hali shunaqami? Xayriyat.
Mendan xolaxol so'raydigan odam bor ekan-ku. Voy, bu nima deganing? Ishdan kelib oq qarayman. Tufling shu yerdami? Shu yerda. Demak, uydasan. Kirib xalaqib bermaydiman, chunki dam olayotgandirsan, rasm chizayotgandirsan, dars qilayotgandirsan. Hey, oye. Sizayotgan tuflingni ko'klamdan beri kiymayman. Kichkina bo'lib qolgan. O'tgan hafta tug'ilgan kuningiz bo'ldi. Juda ko'p mehmon keldi. O'shanda 2 kun ismalab yurdim. Na dadam, na siz, nima bo'ldi o'g'lim deb so'ramadinglar. Xonamda yotib xayol suraman. Agar deyman, o'lim yetib qolsam ham hech kim sezmaydi. O'chir ovozingni. Esi yo'q. Bunaqa narsalar kallangga qayoqdan kela qoldi? Bola narsa. O'lim, polim to'g'risida gapirasan. Bunga hali yoshlik qilasan. Voy tovba. Men ham ishli odam bo'lsam, meni ham bitta boshimda mingta tashvish. Yuzlab odamlar umid bilan qarab turadi. Unisiga bu kerak, bunisiga bu kerak. Undan tashqari men odamlarga shaxsiy o'rnak ko'rsatishim kerak. Yurish-turishimda, kiyinishimda, gap-so'zimda. Axir hammani ko'z menda. Bitta xato qilsam, bitta gapni mundaroq gapirib qo'ysam, butun dunyoga do'mbira qilishadi. Elni erkalash oson emas, o'g'lim. Mana sen, bozorda non sotib yuribsan. Bu ham men uchun minus. Bo'pti. Endi plus bo'ladi. Biram tiling achiq bo'lib ketyapti-ki. Tilim achiqmas, oyi. Shunchaki gaplarim ko'p. Gohda kaftizni peshonamga qo'yish uchun rostakamga kasal bo'lib ketgim keladi. Keyin meni istat xolam tuqqan bo'lsalar kerak deb o'ylayman-u. Sekin asta xonadan chiqib ketaman. Tinte voy. Nega trukani ko'tarmaysizlar, a? So'rasa bormisiz? Yo'q, men. Umuman yo'q, men. Ol itingni, bacha. Chilamaydi, qo'rqma. Tutuning chiqsin seni. Assalomu alaykum, Maryam opa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, assalom. Xo'jayning qani, bacha? Dala. Bor, chaqir. Achavot keldi degan. Xo'p. Ha, do'kon ber. Sanitarni den. Boringlar, bachalarim, boringlar. Ketinglar. Ya. Ya, keling. Keling, keling. Keling, Maryamxon. Yaxshimisiz, kelin? Ha, akomello. Sizlab qopsizmi? Men siz bilan qo'l berib so'rashmayman. Qo'lim iflos bo'ladi. Menga qara, menga do'lligingga o'tmaydi. Bildingmi? Dunyoga sizga o'xshagan yomon odamlar ko'p, lekin akoyigamga o'xshagan farishta odamlar ham ko'p. Biz lo'lilar o'rtasiga bo'lamiz. Ozgina yomon, ozgina farishta.
Men bachani olib ketishga keldim. Bu bachani men zo'rlab ushlab o'tirganim yo'q. Olib ketsang, olib ketaver. Agar ketsa. Yur bacha, uyga ketamiz. Ha, bor. Bormaysanmi? Maryamga o'xshagan yo'llarni kutirib qo'yish yaxshi emas. Bo'lmasa haliga oshiq-moshiqning chiqib ketadi-ya. Bor. Yura qol, bacha. Akoyagam, Saida, Sayyora, Komil. Juda-juda sog'inishgan seni, yurgi. Shallaqi. Yana bir marta avariyaga uchra ko'r. Kelinglar, bacha. Kelinglar, bolalarim, kelinglar, kela qolinglar, kela qolinglar. Tegirmon alla yo alla bu doimdan chiqmas un alla yo alla buzuqmi yo tegirmon alla yo alla bu doimdan chiqmas un alla yo alla Yuzimni ocholmayman Alla yo Alla Qismatdan qocholmayman Alla yo Alla Bu dunyoning sirlarin Alla yo Alla Hech qachon yecholmayman Alla yo Bu dunyoning sirlarin alla yo alla hech qachon yecholmayman alla yo alla marj
marjon marjon qizlarim alla yo alla ortimdagi izlarim alla yo alla toshdan bo'lsin boshlaring alla yo alla salqan mayizlarim toshdan bo'lsin boshlaring alla yo alla salqan mayizlarim alla yo alla yoril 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 tosh alla yo men bolamni ko'rayim alla yo alla yo dunyodan olib bosh alla yo alla kelmas bo'lib ketayin alla yo alla yo dunyodan olib bosh alla yo kelmas bo'lib ketayin alla yo alla alla yo alla alla yo alla mana buni hozir bilasanmi polvon ha polvon lapay buyoqqa kel yurtingiz keyin beraptirsa bola kelsin shoshmang hozir kelishmoqda ha dada nima qilay ana o'sha haqqi egib turgin biz qo'yni ilib olaylik san og'ani olib chiqin borib hop qani yo bismillah ha ha yana sal ko'taring ana shunda bo'ldimi mana dada qo'y to'g'rani rahmat sizga sog' bo'ling arzimaydi mayli endi chelakda suv olib chiq chop hop ushlab turibsanmi barakalla yaxshi xo'sh mana dada olib keldingmi qo'y bu deyman dada yangi lavozimlar bilan tabriklasak bo'ladimi shu ham lavozim bo'libdimi g'irt bosh og'riq ilgari ishim tinch edi o'zimga xon o'zimga bekidim endichi hamma uchun javobgarman oyligichi oyligida farq bordir ha bor lekin seni do'koningdagi jali emas qobiljon kechagi ovqatni isitsam yeysizlarmi olib kelaver hozir men kecha tushimda u ana rasmimizda bor-u o'shandagi opam bilan ko'rdim men ham kecha alaq-jalaq tushlar ko'rib chiqdim mana moyimlarni ko'rdim alla aytdilar lekin so'zlariga tushunmadim qo'ysanglarchi bo'lmagan gaplarni oyim o'lib ketganlar-ku rost nima rost alla aytganlar rost yoril tosh dillarmi kecha o'zbek xalq ertaklarini o'qiyotgandik o'shandagi yoriltosh tushing kirgan bu yerda emas boshqa narsa bildingizmi mana avqot taxt Maryam opa
Siz o'tiravering, men o'zim olib kelaman. Yo'q, qiz bachajon, sen o'tir. Men bir ishni boshladimmi? Oxirigacha yetkazmasdan qo'ymayman. Tarbiya ham shundoq chiqin. Mayli, yordamlasha qolay, axir shuncha odam bo'lsak, Maryam opa. Hay, mayli, yur. Yuring. Ya xormaylar, xormaylar. Namuncha kichkina mana bu qo'yingiz. Mendan ham battar qiltillagan, voy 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 voy. Sho'rlik tirikligida 40-chi ipni ham uzolmagan bo'lsa kerak-a. Nima deyapsan? 15 kilo bermasa kallama olib tashlayman. Qo'ysangiz-chi. Ha buni o'rniga kurtka so'yganingizda kallangiz foydaga qolar edi. To'g'ri-ya. Nimaga qarab tursan? Ushlaqa to'ro. Quduv bo'amlarnikida hech qachon go'sht soqat bo'lmasdi. U nima deganing? Qachon go'sht soqat yeding, ha? Bir kun go'sht soqat desang o'lib qolmaysan. Shukr qilish kerak. Odamlarning uyida qozoni oylab go'sht ko'rmaydi-yu. Ey, noshukr banda. Yemaysizmi? Yemasangiz menga bering. To'g'ri qilasan. Arazlagani osh shirin bo'ladi. Barakalla, osh bo'lsin. Sen bacham go'shtni dadangdan so'rama. Xudodan so'ra. Xudo astoy deb so'raganga beradi. Men so'ray qolay. Nima deb so'rash kerak? Bundoq chiqin deysan. Ey xudo, menga go'sht ber deysan. Bo'ldimi? Bo'ldi. Ey xudo, menga go'sht ber. Bo'ldi. Bo'ldimi dada? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Nima qilding, xokus? Bo'ldimi desam, o'zingiz bo'ldi dedingiz-ku. Charx balagim, charx balak. Aylanasan muloyim. To'xtatolmay men halak. Yurgizganmi Xudoyim. To'xtatolmay men halak. Yurgizganmi Xudoyim. Charx, charx, charx. Charx balak, to'xtatolmay men halak. Charx, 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 charx balak, to'xtatolmay men halak. Cho'michlaring to'ldirib suv quyasan boshimdan. Cho'michlaring to'ldirib suv quyasan boshimdan. Suv emas u aslida, yaralgan ko'z yoshimdan. Suv emas u aslida, yaralgan ko'z yoshimdan. Charx, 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 charx balak. Maqsadingni
ای فلک چرخ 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 فلک مقصدین نه ای فلک